Tadbirkorlarni uchrashuv o'tkazish qilamiz, grafikimiz bor. Moliya hukumatning bir produktimiz bor, shuncha bo'yicha. Yaqinda o'ylam bor edi, shu muddatda ajratib, shu o'zgarish bo'lib, 48 ming. 4 yil degan. Foiz stavkalari jismoniy shaxslarga 25%, yuridik shaxs yoki tadbirkor bo'lsa 24% deb belgilangan. 48 oy muddatga 6 imtiyozlar bilan ajratamiz. Bunda jismoniy shaxslarga plastik ajratib beriladi. Xalq plastikka. Yuridik shaxs yoki tadbirkorlarni hisob raqamini o'tkazib berish. O'tkazib berilgandan keyin bu o'zingizniki. Qarasangizlar, plastikka bo'shatasizlar, narx olasiz. Mana shu kreditimiz hozir amalda 1-iyuldan boshlab ishga tushdi. Kerak bo'lsangizlar, qo'shimcha ma'lumot kiritsa shu yerda. Sharti garov, sug'urta boshqa kabi o'tmaydi. Garov bilan ta'minlangan bo'lishi kerak.